O'qituvchi va murabbiylar inson kamolotida muhim o'rin tutadi. Ular avvalo yoshlarga bilim berish orqali kelajak egalarining aqliy salohiyatini oshiradi. Bilimli insonlar jamiyatning rivojlanishiga hissa qo'shadi. Yangi texnologiyalar va innovatsiyalarni yaratishda faol ishtirok etadi. O'qituvchilarning vazifasi faqatgina dars berish emas, balki o'quvchilarning mustaqil fikrlash qobiliyatini rivojlantirish, ularni tanqidiy fikrlashga o'rgatishdir. Shu sababli ham mamlakatimizda o'qituvchi va murabbiylarga 3-chi Renessans poydevorini barpo qilishda hal qiluvchi kuch sifatida e'tibor qaratiladi, ehtirom ko'rsatiladi. 1997 yildan buyon har yili 1 oktyabr sanasida nishonlab kelinayotgan O'qituvchi va murabbiylar kuni bayrami Amudaryo tumanidagi 1 sonli umumta'lim maktabida ham esda qolarli voqea va taassurotlarga boy tarzda o'tdi. Sana munosabati bilan tashkil qilingan Ta'zim sizga Mehridaryo ustozlar deb nomlangan tadbirni maktab direktori Dilra Boshirboyeva ochib berdi va barcha ustozlarni bayram bilan muborakbod etdi. Tadbirda so'z olganlar ta'kidlaganlaridek, mamlakatimizda ta'lim sohasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu islohotlar mamlakatning ta'lim tizimini zamonaviylashtirish va xalqaro standartlarga moslashtirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Ushbu islohotlar natijasida ta'lim sifati oshishi, o'qituvchilarning kasbiy mahorati yaxshilanishi va o'quvchilarning zamonaviy bilimlarga ega bo'lishi ko'zda tutilgan. O'zbekistonda ta'lim sohasini isloh qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xalqaro hamjamiyat tomonidan ham e'tirof etilmoqda va bu islohotlar mamlakatning kelajagi uchun muhim ahamiyatga ega deb qaralmoqda. Bu kabi ishlar ta'lim tizimini yanada rivojlantirish va yoshlarni zamonaviy kasb-hunarlarga tayyorlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bilan birga ta'lim sohasidagi islohotlar yuksak natijalar berishi uchun o'quv dasturlarini yanada zamonaviylashtirish, sohaga xususiy sektorni yanada kengroq jalb qilish kabi chora-tadbirlar ham ko'zda tutilayotgani qayd etildi. Tadbir maktabning 5A sinf o'quvchilarining o'zlari tayyorlagan sovg'a va gullarini ustozlarga taqdim qilish marosimi bilan yuqori kayfiyatda boshlandi. 5B sinf o'quvchilarining ta'zimdamiz ustozlar qo'shig'iga raqsi esa bayram tadbiri ishtirokchilariga yanada ko'tarinkilik baxsh etdi. Ustozlarni ulug'lovchi she'rlari bilan 7A va 5A sinf o'quvchilari ham bayram tadbirida faol ishtirok qilishdi. 8A, 6V va 8B sinf qizlari ijro qilgan raqs esa ishtirokchilar qalbiga bahoriy iliqlik olib kirdi. Aytish joizki, o'qituvchi va murabbiylar yoshlarning ma'naviy rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatadi. Ular yoshlarga axloqiy qadriyatlar, vatanparvarlik va insonparvarlik kabi tushunchalarni singdiradi. Bu esa yoshlarning jamiyatda munosib o'rin egallashlariga yordam beradi. Shu bois ham o'qituvchi va murabbiylarning mehnati juda qadrli, ularning qadri hamisha balanddir. Tadbir davomida yosh avlodning intellektual va ma'naviy salohiyatini yuksaltirish, ularni ona vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalariga sadoqat ruhida tarbiyalash ishlariga qo'shgan salmoqli hissasi, ta'lim tarbiya tizimidagi samarali mehnati hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun maktabning bir guruh o'qituvchilari, xususan rus tili fani o'qituvchisi Muhabbat Ishimbetova, qoraqalpoq tili fani o'qituvchisi Dildora Qo'chqorova, ingliz tili o'qituvchisi Barno Ishimbetova, geografiya fani o'qituvchisi Dilfuza O'rozboyeva, boshlang'ich sinf o'qituvchisi Xosiyat Xudoybergenovalar Amudaryo tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi ma'muriyati tomonidan faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. O'qituvchilik azal-azaldan e'tiborli va sharafli kasb sanaladi. Ustoz va murabbiylarni ulug'lab, haqli ravishda ustoz otangdek ulug' deya buyuk zotga ehtirom ko'rsatamiz. Nafaqat o'tmishda, balki bugungi kunda ham ustozlarni qadrlash, hurmat bajo keltirish qadriyat darajasiga ko'tarilgan. 1997 yildan buyon 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bayram sifatida keng nishonlanib kelinmoqda. Shu bois bugun bizning 1 sonli umumta'lim o'rta maktabimizda ham Ta'zim sizga Mehridaryo ustozlar deb nomlangan tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda o'quvchilarimiz ustozlarni ulug'lovchi she'r va qo'shiqlar, go'zal raqslar bilan ishtirok etishdi. Shu fursatdan foydalanib bugun barcha ustoz va murabbiylarni 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan tabriklab, sharafli va mashaqqatli ishlarda omadlar tilayman. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ustozlar.
Mamlakatimizda sport sohasini rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor va rag'bat tufayli sportning olimpiya turlari bo'yicha shug'ullanuvchi yoshlar safi yil sayin oshib bormoqda. Bugungi kunda boks, dzyudo, kurash, o'zbek jang san'ati, badiiy gimnastika, qilichbozlik, tennis sporti bilan shug'ullanuvchi yoshlar turli xalqaro musobaqalarda vatanimiz bayrog'ini baland ko'tarib, g'oliblik pillapoyalaridan tobora munosib joy olishayotgani xalqimizga quvonch va iftixor bag'ishlaydi. Sportchilarimiz erishayotgan bunday yutuqlarda albatta ularni tarbiyalab, voyaga yetkazgan ota-onalarining jismoniy jihatdan yutuq va kuchli sportchilar sifatida shakllanishlarida hamda qiziqish va intilishlarini qo'llab-quvvatlashda sport murabbiylarining xizmatlari katta. Shu bois turli nufuzli musobaqalarda g'oliblikka erishgan sportchilarning ota-onalari va sport murabbiylari bilan uchrashuvlar o'tkazish, ularni moddiy va ma'naviy rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratiladi. Bu borada Amudaryo tumanida sportchi yoshlar va ularning ota-onalari, murabbiylari ishtirokida o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar ham e'tiborga munosib. Xususan joriy yilning 26 sentyabr sanasida Amudaryo tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tasarrufidagi 82 sonli umumta'lim maktabi faollar zalida bo'lib o'tgan keksalar maslahati guruhi a'zolari, sport murabbiylari va yosh sportchilar ishtirokidagi uchrashuvda ham mamlakatimizda sportga va sportchilarga qaratilayotgan e'tibor, yaratilgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar mamnuniyat bilan e'tirof etildi. Uchrashuvga taklif etilgan Tokio va Parij olimpiadalarining ishtirokchisi, ko'plab xalqaro musobaqalarning g'olib va sovrindori, dzyudo sporti bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Sharofatdin Boltaboyevning oila a'zolariga jahon sport arenalarida vatanimiz sharafini munosib himoya qilishga qodir farzandni tarbiyalab, voyaga yetkazgani uchun Amudaryo tumani hokimi tomonidan minnatdorchilik izhor etilib, tuman hokimining tashakkurnomasi taqdim qilindi. Shuningdek, uchrashuv davomida o'zbek jang san'ati bo'yicha jahon chempionatida mamlakatimiz va tumanimiz shanini munosib tarzda himoya qilib, 2 oltin, 1 kumush, 4 bronza medallarga sazovor bo'lgan yosh sportchilar erishgan yutuqlar mamnuniyat bilan e'tirof etildi. Sportning para yengil atletika yugurish turi bo'yicha faxrli 2-chi o'rin sohibi Nursulton Sariboyev, para stol tennis turi bo'yicha 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalarida 1-chi o'rinni egallagan Shahzoda Rahmatullayeva hamda ularning murabbiylari Amudaryo tuman hokimining tashakkurnomasi va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Uchrashuv yakunida keksalar maslahati guruhi a'zolari, hoji onalar hamda nuroniy hoji otalar, Amudaryo tumanidan yetishib chiqqan taniqli sportchilarning oila a'zolariga, shuningdek yosh sportchilarga va ularning murabbiylariga o'zlari shug'ullanayotgan sport yo'nalishlarida yanada yangi muvaffaqiyatlarga erishishlarida omadlar tiladilar. Shu o'rinda aytish joizki, yoshlarni sportga jalb qilishda muvaffaqiyatga erishgan sportchilar bilan uchrashuvlar tashkil qilishning ahamiyati juda katta. Sababi, yuksak natijalarga erishgan sportchilarning hayot yo'li va tajribalari yoshlarga ilhom beradi. Ular o'z maqsadlariga erishish uchun qanday mehnat qilish kerakligini o'rganishadi. Yoshlar o'zlariga o'xshagan insonlarning muvaffaqiyatga erishganini ko'rib, ularni o'zlariga ideal sifatida qabul qilishlari mumkin. Qolaversa, sportchilar yoshlarga to'g'ri yo'l yo'riq va maslahatlar beradi. Bu yoshlarning sportdagi faoliyatini samarali va to'g'ri yo'naltirishga yordam beradi. Sportchilar bilan uchrashuvlar yoshlarni sog'lom turmush tarziga jalb qilishda ham muhim ahamiyatga ega. O'tkazilgan mazkur uchrashuv ham yoshlarni jamoaviylik va do'stlikka chorlagani bilan ahamiyatli bo'ldi. Bu ularning ijtimoiy ko'nikmalarini yanada rivojlantirishga, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga yordam bergan bo'lsa ajab emas. Tajribali paxtakorlar ne mashaqqatlar bilan yetishtirilgan hosilni nes nobud qilmay yig'ib berib olishda texnikaning qay darajada ahamiyatga ega ekanini juda yaxshi bilishadi. Chunki qo'lda terilgan paxta bilan mashinada terilgan paxta tan narxi o'rtasida farq bo'lishiga qaramasdan, mashinada hosil tez terib olinadi, terim xarajati kamayadi. Paxta terish mashinasi o'tgan joyaklardagi xom ko'saklarning pishib yetilishi tezlashadi. Bu esa paxta yig'im terimini barvaqt yakunlash imkonini beradi. Amudaryo tumanidagi Sitmomutov Olimboy fermer xo'jaligi raisi Mahmudjon Sitmomutov xo'jalik ixtiyoridagi texnikalardan unumli foydalanibgina qolmay, yer sharoitidan kelib chiqib mavjud texnika vositalarini takomillashtirib borishga
odatlangan. Uning agrar tizimga, ayniqsa paxtachilik sohasida joriy etilayotgan yangiliklarni o'z faoliyatiga tatbiq etishga bo'lgan qiziqish va intilishlari tufayli joriy yilgi paxta yig'im terimi mavsumida yetishtirilgan hosilning asosiy qismi paxta terish mashinasida yig'ishtirib olinmoqda. Fermer xo'jaligi dehqonlari erta bahorda 32 gektar yerga Xitoy davlatidan keltirilgan chigit navini sifatli qilib ekkan edilar. Barcha agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida sifatli olib borilgani bois dalalarda mo'l hosil yetishtirildi. Paxta yig'im terimi mavsumi oldidan dalalar begona o'tlardan tozalanib, atroflari tekislandi. Mashinada teriladigan dalalarda g'o'zaning barglarini to'kish ishlari sifatli amalga oshirildi. Natijada ko'saklarning pishib yetilishi tezlashdi va paxtalar qiyg'os ochildi. Mana bir necha kundirki, Set Mamutov Olimboy fermer xo'jaligi dalalarida ikki qatorli paxta terish mashinasi yuqori unum bilan ishlatilmoqda. Terim mashinasini mohirlik bilan boshqarayotgan mexanizator Baxtiyor Nurmonov har kuni fermer xo'jaligi xirmoniga 10 tonnadan ziyod paxta terib to'kmoqda. Terilgan hosilni qabul qilish maskaniga peshma-pesh yetkazishda traktorchilar Yo'ldosh Reymov va Xushnud Samandarovlarning mehnatlari tahsinga loyiq. Sobiq ittifoq davridagi paxta terish mashinalaridan zamonaviy Case 220 terim agregatining afzallik tomonlari juda ko'p, deydi mamnuniyat bilan fermer xo'jaligi raisi Mahmudjon Setmomutov. Bu mashina shpindellari paxtani sochmasdan toza so'rib oladi va trubalar orqali bunkerga uzatadi. Bunker to'lgan paytda avtomatik tarzda mashina boshqaruvchisiga xabar keladi. Umuman isrofgarchilikka yo'l qo'yilmaydi. Paxtani mashinada terish qo'lda terishdan ancha arzonga tushadi va terim ishlarini barvaqt yakunlash imkoni bo'ladi. Men barcha fermer xo'jaliklari rahbarlariga paxtani mashinada terishga ahamiyat qaratishlarini tavsiya qilaman, deydi fermer. Xo'jalikning paxta terish mashinasi uchun mo'ljallanmagan dalalarda paxta terayotgan Gulasal Sitmomutova, Mansur Yerimbetov, Saida Sitmomutova, Asilbek O'razimbetovlarning har bir kuniga 80-90 kilogrammdan paxta terishib, xo'jalikning umumiy xirmoniga o'zlarining munosib hissalarini qo'shmoqdalar. Ayni kungacha fermer xo'jaligi tomonidan kontraktatsiya shartnomasida ko'rsatilgan hosilning 70%dan ortig'i terib olindi. Hosilning asosiy qismi mashinada yig'ib terib olinishi rejalashtirilgan xo'jalik dehqonlari dala boshida terimchi va mexanizatorlar uchun yaratilgan shart-sharoitlardan terilgan paxta uchun ish haqlari vaqtida hisob-kitob qilinib, mehnatlariga yarasha moddiy manfaat ko'rayotganlaridan mamnun.